Eleqala tumanining Tozobog' ovul fuqarolar yig'inda ham qaror ijrosini ta'minlash, og'ir turmush sharoitidagi oilalarga yordam berish ishlari amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 52-sonli qaroriga asosan ovul fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi, ijtimoiy yordamga muhtoj, og'ir turmush sharoitida yashab kelayotgan oilalarning ikkitasiga yordam berilmoqda. Aka-uka Obo va Rayim Bayramovlar oldinlari avariya holatidagi uyda yashashar edi. Obo Bayramov nafaqat o'zi va balki u bilan yashovchi qizining ham nogironligi bor bo'lgani, uning jigar go'shasi Rayim Bayramovning esa ayoli nogiron bo'lganligi, lekin yashab kelayotgan uylari o'ta darajada achinarli holatga kelib, avariya holatda bo'lganligi sababli ular temir daftar ro'yxatiga kiritilgan va hozirda ushbu ko'rib turgan ikkita uy-joy ular uchun qurilib berilmoqda. Oldingi yashab kelayotgan avariya holatidagi uylari to'liq buzilib tashlanib, uning o'rniga mustahkam tarzda barcha sharoitlar yaratilgan holatda qurilayotgan uylar 3 xonali bo'lib, qo'shimcha tarzda yo'lak va yuvinish xonasi hamda hojatxona bilan birga qurilgan. Qurilish ishlari davlat buyurtmasi bilan Tuproq qala maxsus qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan amalga oshirilmoqda. Qurilish ishlariga har bir joy uchun 172 million jami 2 joy uchun 344 million mablag' ajratilgan. Hozirda 10 nafar ishchi tomonidan uylar to'liq qad ko'tarib, deraza va eshiklar o'rnatilgan. Issiqlik quvurlari ham sifatli tarzda o'rnatilgan. Uyning devor qismlari pardozlantirilmoqda. Joriy yilning 30-avgustgacha uy yashash uchun to'liq tarzda tayyor bo'lishi rejalashtirilganligi haqida ma'lumot berdi bizga Tuproq qala maxsus qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati mas'ullari. Avariya holatidagi uy buzilib tashlangandan buyon unda istiqomat qiluvchi oilalar larining uyida vaqtinchalik yashab kelmoqda. Oilalarga ovul fuqarolar yig'ini mas'ullari tomonidan alohida e'tibor ham qaratilib kelinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Qoraqalpog'iston Respublikasida aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish va mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risida joriy yilning 2-fevral kuni qabul qilingan 52-sonli qaroriga asosan Eleqala tumanida ana shunday tarzda ishlar tashkil qilinib, xalqimizning yashash sharoiti yaxshilanib, hayotidan rozi bo'lib yashashlariga erishilmoqda. Bu ishlarning barchasi muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlardek, inson qadri uchundir.